74. qism 40. sabab Qur'on ma'nosini tushunish. Qur'on ma'nolarini anglash kishi qalbida xushu paydo qiladi. Qur'on o'qish, eshitish, yod olish qalb kasalliklarining eng zo'r davosidir. Qur'onni tadabbur qilishga juda ko'p targ'ib etilgan. Jumladan Niso surasining 82. oyatida shunday deyilgan: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا آخر أولار قرآن تدبر قلميدلر ما أجر أو الله تن باشقس تماندن نازل قلنجن بولجنده أند كوب قرم قرشلكلرن تپردلر Agar odamlar Qur'on ma'nolarini chuqur anglasalar, bu kitob olamlar Parvardigori tomonidan yuborilganiga shak shubhasiz ishonadilar. Qur'onda ma'nolar qarama-qarshiligi yo'q, chunki u Allohning kalomi. Agar Qur'on Allohdan o'zgasi tomonidan tushirilganida, unda ko'p ayb kamchiliklar topilardi. Chunki inson xatodan xoli emas. Alloh esa har qanday nuqsondan pokdir. Alloh taolo aytadi: Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyaddabbaru ayatih. Ey Muhammad, bu Qur'on barcha odamlar oyatlarini tadabbur qilishlari uchun biz sizga nozil qilgan bir muborak kitobdir. Sot surasi 29. oyat. Mufassir Ibn Jarir Tabari Qur'on o'qib, uning tafsirini bilmagan odam qiroatdan lazzat olishiga ajablanaman degan. Demak, namozda xushu topish umididagi inson Qur'on tafsirini o'qib, kalomulloh ma'nosini qalbiga singdiradi. Yana bir oyatda aytiladi: Inna fi zalika ladhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Albatta bunda ogoh qalb egasi yoki o'zi hozir bo'lgan holda sidqi dildan quloq tutgan kishi uchun eslatma, ibratlar bordir. Qof surasi 37. oyat. Ibn Abbos radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinishicha, munofiqlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlarida o'tirishardi. Keyin tashqariga chiqib, Muhammad hozir nima dedi o'zi, deb bir-birlariga savol berishardi. Ularning qalbi yo'q edi. Eshitganini tushunmasdi. Aytilgan gap u qulog'idan kirib, bu qulog'idan chiqib ketardi. Alloh taolo shunday marhamat qiladi: والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون Ochiq ravshan kitobga Qur'onga qasamki albatta biz uni aql yurgizishingiz uchun arabiy Qur'on qildik. Zuhruf surasi 2-3 oyatlar. Odamlar tushunishlari uchun Alloh taolo Qur'onni arab tilidan nozil qilgan. Arab tili dunyodagi eng fasohatli tillardan biridir. Uning imkoniyatlari juda katta. O'ta nozik ma'nolarni, his-tuyg'ularni teran ifodalashda arab tilining oldiga tushadigani yo'q desak mubolag'a bo'lmaydi. Qur'on o'qiyotgan odam xayolini bir yerga jamlasa, dili yayraydi, iymoni kuchayadi. Tilovat uchun oladigan ajr mukofoti ortadi. Ba'zi salaflar Qur'on o'qiyotganlarida qalblari taskin topishi uchun bitta oyatni qayta-qayta takrorlashgan. Ulug'lar bu borada ham bizga yorqin o'rnak bo'lishgan. Hazrat Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu aytadi: Ilmsiz bajarilgan ibodatda, tushunmasdan egallangan ilmda tadabbursiz qiroatda yaxshilik yo'q. Molik ibn Dinor: Ey Qur'on ahli, bu kitob qalbingizga nima ekdi? Zotan bahor yomg'iri yerni yam yashil maysalarga burkaganidek
Qur'on mo'min kishi qalbini yashnatadi degan. Ahmad ibn Abdul Havoriy aytadi. Agar Qur'on o'quvchi oyatlar mazmunini teran anglaganida berilgan shuncha ne'matlardan boshi osmonga yetib, tonggacha mijja qoqmay chiqardi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam oyatlarni dona-dona qilib, chiroyli qiroat qilganlar. Kimda-kim u zot alayhissalom sunnatlariga amal qilsa, qalbida xushu paydo bo'ladi. Qur'onni shoshilib o'qish, kalomulloh mazmunini anglamaslik kishini ibodat lazzatidan ayiradi. Rivoyat qilinishicha, Nabiy sallallohu alayhi va sallam odamlar bilan namoz o'qidilar. Ovozlarini chiqarib tilovat qildilar, lekin bir oyatni tashlab ketdilar. Shunda, "Ey falonchi, mana bu suradan biron narsani tushirib qoldirdimmi?" deb so'radilar. U, "Bilmayman," dedi. Keyin boshqasidan so'radilar. 2-3 kishiga shu haqida savol berdilar. Ularning hammasi "Bilmayman," deb javob qildi. Keyin u zot sallallohu alayhi va sallam so'radilar. "Orangizda Ubay bormi?" "Ha." "Ey Ubay, bu suradan biron oyatni tushirib qoldirdimmi?" "Ha." "Falon oyatni o'qimadingiz. Nega menga luqma bermading?" "U oyat nasx qilingan yoki hukmi ko'tarilgan deb o'yladim." Shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. "Odamlarga nima bo'ldi? Ularga Allohning kitobi tilovat qilinsa-yu, undan qaysi oyat o'qilmay tashlab ketilganini bilishmasa, Allohning buyukligi Bani Isroil qalbidan mana shu tarzda chiqarilgan. Ularning tanalari hozir u, qalblari g'oyib, yo'q bo'lardi. Biron bandaning qalbi tanasi bilan shohid, hozir bo'lmagunicha Alloh uning amalini qabul etmaydi. Bundan chiqdi, quruq tana bilan qilingan ibodat to'kis bo'lmaydi. Namoz o'qiyotganda qalb ham ishtirok etishi zarur. Alloh tana va qalb bilan bajarilgan ibodatni husni qabul etadi. Azizlar, Alloh taoloning mana bu so'ziga e'tibor beraylik. U haqida mushohada yuritaylik. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Agar biz bu Qur'onni biron toqqa nozil qilganimizda, albatta siz u tog'ni Allohning qo'rquvidan egilib, yorilib ketgan holida ko'rgan bo'lardingiz. Lekin ayrim insonlar dillari tog'ning toshidan-da qattiqroq bo'lgani sabab, ularga Qur'on oyatlari ham ta'sir qilmaydi. Biz bu misollarni odamlar uchun shoyat tafakkur qilsalar deb keltirmoqdamiz. Hashr surasi 21-oyat. Salobati bilan odamlarni lol qoldiradigan purvaqor tog'lar Qur'on mazmunini anglab yetganida Allohdan qo'rqqanidan parcha-parcha bo'lib yorilib ketardi. Endi inson zoti ikki qulog'i bilan kalomullohni eshitib turib mazmunini qanday tushunmasin, qalbi taskin topmasin, Allohni yod etganda dili yumshamasin. Odam jonsiz temir uskuni emaski, bir ishni odatiy yumushga aylantirib olsa, namozdagi rukularni, sajdalarni hissiz, shursiz bajarsa, ibodat lazzatini tuymasa, aslida insonning dukkullab urib turgan yuragi, qalbi, biron narsadan ta'sirlanadigan his tuyg'ulari bor. Shunday ekan, Hazrati Odam bolasi namozda nima o'qiyotganiga e'tibor bersa, Alloh oldida turganini unutmasa, xushu sari qadam tashlaydi. Ziyovuddin Rahimning Namozda xushu kitobidan.